Assalomu alaykum, men Jamshid Muslimov. Tafakkur qoyalari turkumidagi Zardusht tavallosi nomli falsafiy proza nasriy dostonini o'qishni davom etamiz. Muallif Friedrich Nietzsche. Kitobning ikkinchi qismi, ikkinchi qismning mushfiqlar zikri deb nomlangan bobi. Ushbu tarjima Ibrohim G'ofurov tomonidan qilingan. Matnni o'qib, buni tahlil qilishni boshlaymiz. Mushfiqlar zikri. Yoronlar, do'stingizning qulog'iga shunday so'zlar chalindi. Zardo'shtga qaranglarov, u bizning oramizda xuddi maxluqlar ichida yurganday emasmi? Eslaymiz, ikkinchi qismda Zardo'sht o'zining shogirdlariga qaytib keladi, chunki o'zida bu chunki bu o'zining shogirdlarida qandaydir bir salbiy o'zgarishlarni his qiladi, ya'ni ular to'g'ri yo'ldan adashib ketishgan deb hisoblaydi Zardo'sht va ulardagi paydo bo'lgan yangi illatlarni muolaja qilishni boshlaydi. Shogirdlarni orasida shunday gap-so'zlar bo'ladiki, u bizni oramizda xuddi maxluqlar ichida yurgandek emasmi? Endi ruscha tarjimasida hayvonlar ichida yurgandek emasmi? Ya'ni odam hayvonlar ichida qanaqa qilib yuradi? Bir boshqacha, ya'ni qarash bilan yuradi. Demak, Zardusht o'zini juda bir g'alati tutayotganligiga e'tibor qaratishyapti. Xuddi go'yoki hayvonlar orasida, ya'ni shogirdlari hayvonga aylanib qolganu, Zardusht ularning ichida yurib, ularni yana odam holatiga qaytarishga urinayotgandek yoki urinishdan umidi uzilib qolgandek shunaqa bir tasavvur qilsa bo'ldi. Lekin agar bundoq deilsa, yaxshiroq edi. Ya'ni bunday gapirish kerak emas, ya'ni hayvonlar ichida yurgandek emas, boshqacha aytish kerak edi. Tolib odamlar orasida xuddi hayvonlar ichida yurganday bo'ladi. Tolib deb tarjima qilganlar Ibrohim G'ofurov domla negadir ingliz tilida noble deyilgan, rus tilida esa asl zoda, ya'ni blagorodniy, olijanob shaxs deyilgan. Ya'ni aslida hayvonlar ichida yurgan odam kabi emas, balkim shogirdlarining ichida yurish bu olijanob insonning olijanob odamlar orasida xuddi hayvonlar ichida yurganday bo'ladi. Ya'ni aytilmoqchiki, olijanob odam odamlar ichida, ya'ni oddiy odamlar ichida yurganda go'yoki xuddiki oddiy hayvonlar ichida yurganday bo'ladi. Ya'ni aytmoqchiki, Zardusht shogirdlari oddiy odamlarga, odamlar qatoriga kirib qolganligi uni bezovta qilyapti. Chunki Zardusht istayotgan narsa shogirdlaridan oxirgi insoniyat vakillari, oxirgi odamlar vakillarini tarbiyalash va bu odamlar yangi aslzoda odamlar, u odamlar oddiy avomdan keskin farq qilish kerak, yangi aslzoda odamlar. Chunki yangi aslzoda lar ijodi natijasida, ijodkorligi natijasida Ubermensch, ya'ni a'lo odam kelishiga zamin yaratadi, muhit yaratadi, shart-sharoitlarni hosil qiladi. Agarki uning shogirdlari oddiy odamlarga o'xshab fikrlaydigan bo'lib qolishsa, maqsadga erishilmaydi. Shuni endi Zardusht tuzatishga harakat qilyapti. Nima muammoni ko'rdi o'zining shogirdlarida? Matnni o'qishni davom etamiz. Lekin olijanobning nazarida odamning o'zi shunday ataladi. Ikki yonog'i qip-qizil. Ikki yonog'i qip-qizil nimani belgisi? Bu uyatni belgisi, uyalishni belgisi. Chunki maxluqlar, jonzotlar ichida faqat va faqat insonga uyalish xosdir. Bu ism unga qaydan keldi? Tez-tez qizarib, uyalib turishiga to'g'ri kelganidan emasmi? O yoronlarim, olijanob shunday deydi. Uyat, uyat, uyat. Mana insonning tarixi. Bu yerda nima muammo? Yana olijanob mavzusi boshqa mavzuga burilib ketdiki,
olijanob odamlarga qarab uyala boshlaydi. Zardusht o'zida ham shu narsani his qildi. Ya'ni shogirdlariga qarab o'zida uyat his qildi. Lekin Zardusht shu narsani refleksiya qila oldi. O'zida shu narsani ko'ra oldi. Chunki mana shunday uyalish hissi o'zining shogirdlarida ham bor. Chunki bu oddiy odamlarning xislati uyalish. Gap qanday uyalish haqida gap ketyapti? Mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda ispanski stid degan narsa, ispancha uyalish degan narsa paydo bo'lgan-ku, boshqa odam uchun uyalib ketasiz. Nafaqat o'zingizning xatti-harakatlingizdan emas, nuqsonligingizdan emas, balki boshqa odamga nisbatan uni ko'rib, undan qanaqadir bir uyat hissini sezasiz. Shu va inson boshqalardan jihatdan ispan stidi deydi-yu, shu uyat hosil bo'lganda go'yoki u ulardan oliyroq, olijanobroqdek o'zini his qila boshlaydi. Bu yerda mana endi psixanaliz boshlanyapti. Insonning tarixi, ya'ni insonning tarixiga qaraydigan bo'lsak, faqat sharmandalikdan boshqa narsani ko'rmaydi, odam uyalib ketadi demoqchi. Lekin bunda uyat hissini Zardusht oqlamaydi. Hozir matndan ko'ramiz. Shu bois olijanob kishi boshqalarni uyaltirishdan o'zini tiyadi. U har qanday azob chekayotgan kimsa qoshida o'zini uyatli hisoblaydi. Demak, olijanob odam, haqiqiy olijanob odam uyaltirmaydi boshqalarni va u har qanday azob chekayotgan kimsa qoshida o'zini uyatli hisoblaydi. Ya'ni birovning nuqsoni sababli uni uyaltirmaydi, balki o'zi uyaladi bundan. Chindan men birovga achinuvchi, o'z rahm shafqatidan farog'at topguvchi mushfiqlarni yoqtirmayman. Ular haddan tashqari uyatdan mahrum. Ya'ni bu yerda mushfiqlar haqida gap ketyapti. Mushfiq deb rus tilida shu kitobning tarjimasida sostradatelni deb kelgan, ingliz tilida pitiful, ya'ni boshqalarga achinish hissini o'zida kechadigan odamlar nazarda tutilyapti, mushfiqlar deb. Va bularni ham Zardusht yoqtirmayman deyapti. Ular haddan tashqari uyatdan mahrum. Ya'ni bu yerda aytilyaptiki, shu qiyin bu narsani tushunish, chunki o'ziga xos psixoanaliz, Nietzscheancha psixoanaliz. Hozir shuni razbor qilishga urinamiz. Ziddiyatga kirib qolmasdan. Ya'ni inson birovni uyaltirmaydi, balkim o'zida shu uyat hissini sezadi. Rahm shafqat qilganligi uchun sezadi. Ya'ni siz tasavvur qiling, bir nuqsonli insonni ko'ryapsiz. Nuqson gapirishda nuqson deylik, o'zini tutishda nuqsonni ko'ryapsiz va undan uyalib ketasiz, uning shu qilig'idan, lekin uni uyaltirmaysiz. Balkim unga qandaydir bir achinish hissini tuyasiz. Agar jiddiy uyalish hissi bo'lganda, yoki jiddiy haqiqiy olijanoblik hissi bo'lganda, mana shunday achinish hissi paydo bo'lishi kerak emasdi. Paydo bo'lmasdi. Mushfiqlik bo'lish kerak emasdi. Nima muammo? Xo'p, zo'rg'a mana tushundik. Birov uchun uyalish qanchalik noto'g'riligini tushungandek bo'ldik. Bal matn davomida ham yana harakat qilamiz buni tahlil qilishga. Endi boshqa mavzu, kitobning kechirasizlar, bobning asosiy mavzusi bu mushfiqlik, ya'ni birovlarga nisbatan achinish haqida gap ketyapti. Bu mana shu asosiy mavzu. Mabodo menga mushfiq bo'lishiga to'g'ri kelsa, ya'ni birovga achinish to'g'ri kelsa, baribir shunday deb atalishni xohlamayman. Mabodo men mushfiq bo'lsam, juda ham uzoqda turib bo'laman. Zardusht aytyapti, agarki juda meni mana shunda achinish tuyg'usi
Meni tutadigan bo'lsa, men o'zimni boshqa odamlar ichidan o'zimni uzoqqa olib ketaman. Ya'ni uzoqdan turib mana shunday his bo'ladi menda, deyapti. Chunki odamlar ichida mana shunday o'zini achinayotgandek qilib ko'rsatish, bunda o'ziga xos ikki yuzlamachilik bor. Chunki e'tibor beriladigan bo'lsa, kishi boshqaning ustidan achinayotganda u o'zini shu achinilayotgan odamdan imtiyozli holatda his qiladi. Ya'ni o'zi mana shu achinishi bilan o'zini boshqa odamdan ustun qo'yadi. Qandaydir bir fazilatlar sababli ustunlik emas. Bir g'alaba sabablimi yoki bir qandaydir bir erishilgan muvaffaqiyatli sababli emas, erishilgan marralar emas. Osongina achinish orqali o'zini boshqalardan ustun qilib tutib oladi. Bu g'irromchi uslub, bu qanaqadir bir pastkash uslub. Qanchalik achinish oliy janoblik ko'rinmasa, aslida bu pastkashlik deyapti. Men yuzimni yashirishni yaxshi ko'raman va meni tanib qolmaslaridan burun qochib ketaman. Sizlarga ham shunday qilishni maslahat beraman, birodarlarim. Demakki, aytmoqchiki, shogirdlariga o'zingizni boshqalardan ustunlikni his qila boshladingizmi? Demak, kimdan ustun bo'layotgan bo'lsangiz, o'shalardan uzoqroq keting. Uzoqroq bo'ling, chunki maqsad odamlar ustidan ustuvorlikni hosil qilish emas. Maqsad butunlay boshqa. Bu asl maqsad haqida juda ko'p qaytarganmiz, qisman ham aytib o'tdik. Ko'p to'xtalmayman, matnga qaytaman. Ishqilib mening toleim xuddi sizga o'xshab mushfiqlikdan uzoq bo'lganlar yo'lidan borishga nasib etsin. Zero ular bilan bayramim, kasalim, umidimni bo'lishmoqqa haqliman. Chindan ham men unisini ham bunisini ham barcha azob chekayotganlar uchun qilganman. Lekin menga shunday tuyuladiki, ko'proq shod xurram bo'lishga harakat qilganimda maqbul ish qilganman. Odamlar dunyoga kelgandan beri odam bolasi juda oz shod xurram bo'ldi. Mana shuning o'zi faqat birodarlarim bizning azal gunohimiz. Ya bu yerda mavzuni boshqa jihatiga e'tibor beryapti. Soxta achinish orqali, shu pastkashlik achinish orqali odam o'zini olijanob qilib ko'rsatib, go'yoki aslida qachon achinamiz? Qachonki kamchiliklarni, nuqsonlarni ko'rsak. O'zi shundoq ham insonning tarixi nimalarga boy? Kulfatlarga, azob-uqubatlarga, iztiroblarga boy. Iztiroblar shundoq ham ko'p. Ya'ni sun'iy ravishda, ya'ni boshqalar ustidan achingandek bo'lib, mana shunda iztirobni ko'paytiramiz. Undan ko'rasi shu vaqtni, shu quvvatni, shu kuchni xursandchilikka yo'naltirilsa bo'lmasmidi, demoqchi. Odamlar dunyoga kelgandan beri odam bolasi juda oz shodxurram bo'ldi. Mana shuning o'zi faqat birodarlarim bizning azal gunohimiz. Mana shu eskitdan shu xatoni qaytaramiz, demoqchi. Birodarlarim deb bu yerda ya eslataman, Zardusht o'zining shogirdlariga aytyapti. Biz yaxshi xursand bo'lishni o'rgansak, o'shanda biz boshqalarga qayg'u g'am keltirish, bu narsalarni to'qib chiqarish, o'ylab topishdan qutulamiz. Shuning uchun men azob-uqubat, demak bu yerda Zardusht bu kasalning davosini beryapti. Shodxurramlikni, xursandchilikni axtarish. Chunki xursand bo'lganda shodxurram bo'lgan, xursand bo'lgan inson albatta shu xursandchiligi bilan boshqalar bilan bo'lishadi. Xursandchilik bilan boshqalar bilan bo'lishganda o'zini boshqalardan ustuvor qilib tutish bo'lmaydi. Soxta olijanoblik bo'lmaydi. Mana haqiqiy asilzodalik bo'ladiki, u o'zi shodxurram va boshqalar bilan bo'lishadi shu shodxurramligi bilan. Shuning uchun men azob-uqubat chekayotganga yordam bergan qo'limni yuvaman. Shuning uchun men ko'nglimni tozalayman.
Bu yerde doğru düşünüşümüz gerek. Eğer umumen şu kitabını, siyakını, umumen şu Nietzsche'nin felsefesini doğru düşünebilen bölsek, bu yerde odamlarga yordam berish kerak emas, xudbin bo'lish kerak, befarq bo'lish kerak degan ma'noni tushunish kerak emas. Balkim bu yerda agar haqiqatdan siz odamlarga yordam bermoqchi bo'lsangiz, uni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, achinish orqali uni xo'rlamang, uni xorlamang va minnatli qilib yordam bermang. Undan ko'rasi umuman buna qilib yordam bermagan yaxshi. Lekin haqiqiy yordam nima bo'lardi? Uni motivatsiya qilish, uni ko'nglini ko'tarish, lekin qanday achinish orqali ko'nglini ko'tarish emas. Eslaymiz, shogirdlar o'rtasida qanday munosabat bo'lishligini, o'ziga xos, noyob, asilzodalik, birodarlik munosabatlari haqida avvalgi qismda o'tgandik va unda aytilganki, haqiqiy birodarlik yordami bu qachonki bir-birini qaysidir ma'noda malomat qilsaki, nega sen shu ahvoldasan, nega o'smayapsan, nimaga sen rivojlanmayapsan degan ma'noda unga motivatsiya berish. Motivatsiya noto'g'ri so'z bu yerda, stimul berish. Mana shu haqiqiy yordam bo'lardi. Lekin shunday stimul berish yordamini berolmaysanmi? Undan ko'ra, demak, unga achinish hissini ko'rsatib, uni xo'rlama, uni xorlama. Zero men g'amzadani azob chekayotgan holda ko'rganimda, uning uyatidan uyatga tushardim. Unga yordam berganimda esa, uning g'ururini shafqatsiz suratda toptardim. Katta-katta yordam o'tkazib qo'yish minnatdorchilikka emas, qasd olishga olib boradi. Zo'r gap. Mabodo kichkina bir yaxshilik unutilmas ekan, u ichini kemiruvchi qurtga aylanadi. Judayam bir chuqur ma'no bu yerda. Kimgadir siz yaxshilik qilsangiz, Xudo ko'rsatmasin, ichida ozgina ham minnatning elementi bo'lsa, hattoki minnatga ishora bo'lmasa ham shu yaxshilik olgan odamda ichiga qurt tushadiki, o'ziga yaxshilik qilgan odamni u yomon ko'ra boshlaydi. Men hozir bu joyda to'xtalmayman. Agar sizga shu joy tushunarsiz bo'lsa, aniqroq savol bering, men tushuntirishga harakat qilaman. Lekin hayotda bu narsani ko'rish mumkin. Balki o'zimizning ichki dunyoyimizda, holatimizda bu holat bo'lgandir. Kichkina yaxshilik shunaqangi bir unutilmas ekan, kattasi de shunaqa bir kichkina yaxshilik qurtga aylanar ekan, kemiruvchi katta yaxshilik esa adovatni keltirish mumkin. O'zining shu kim yaxshilik qilgan odamga nisbatan deyilyapti. Bu yerda ko'chirma gap boshlandi. Biron bir narsani qabul qilayotganda o'zingizni bag'al tuting. Men olayapman-ku, shuning o'zi yetmaydimi deb ehson qilguvchiga rahmatingizni bildiring. Ko'chirma gap tugadi. Olgan sovg'asiga evaz qaytara olmaydiganlarga men shunday maslahat beraman. Demak, bu Zardo'shning maslahati. Demak, sizga birov yaxshilik qilayotgan bo'lsa, o'zingizni bag'al tuting. Men olyapman-ku, shuning o'zi yetmaydimi deb ehson qilguvchiga rahmatingizni bildiring. Ya'ni aytayaptiki, sizni kemir, sizga birov yaxshilik ehson qilsa va shu yaxshiligiga javoban yaxshilik qaytaring. Agar yaxshilik bilan qaytara olmasangiz, uning sizga qilayotgan yaxshiligining o'zi minnatdorchilik. Yoki shunda yaxshilikni qabul qilishning o'zi javob yaxshilik, shuni o'zi kifoya deb shu narsani qabul qiling deyapti. Nima uchun? Nimani muolaja qilyapti Zardusht? Chunki sizga birov yaxshilik qilsa va unga siz javoban yaxshilik qila olmasangiz, siz o'zingizda zaiflikni his qilasiz. Musulmonchilikda juda chiroyli gap bor. Duo qilib qo'yamiz musulmonchilikda. Mandan qaytmasa Xudodan qaytsin deb qo'yiladi.
Bu ham qandaydir bir o'ziga xos yengillik beradi. Shu Nietzsche nazarda tutayotgan muammoga yechim bunda ham. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin deb chin dildan duo qilib qo'ysa. Mana shuni o'zi yetadi demoqchi Zardusht. Agar shu duo qilmasangiz ham shu menga yaxshilik qildi-ku, men shu yaxshilik qilganimni o'zi minnatdorchilikka yetadi deyingu shu tamom bo'ldi ichingizga shu qandaydir qurt kirib qolishiga yo'l qo'ymang deb mana shunday psixologik tavsiya beryapti Zardusht tili bilan Friedrich Nietzsche. Davom etamiz. Lekin men ehson qilguvchilardanman. Men do'stlarga do'st kabi sovg'a qilmoqni yaxshi ko'raman. E'tibor bering, Zardusht aytyaptiki, shu men aytmoqchi emasmanki, hech kimga yaxshilik qilish kerak emas, ehson qilish kerak emas deb. Umuman olganda shu bu falsafiy asarning asosiy mavzulardan biri va Nietzsche'ning asosiy falsafasining muhim jihatlaridan biri nima? Bu ehson qilish fazilati. Lekin mana shu ehson qilish fazilatining boshqa nomi bor. Bu hukmronlikka bo'lgan iroda. Bu mavzuga biz alohida to'xtalamiz, davom etamiz. Lekin men ehson qilguvchilardanman. Men do'stlarga do'st kabi sovg'a qilmoqni yaxshi ko'raman. Lekin begonalar va bechoralar mening daraxtimdan mevalarini o'zlari uzib olsinlar, uyalib o'tirmasinlar. Menimcha sharhga hojat yo'q. Lekin tilanchilarni butunlay yo'qotib yuborsa arziydi. Ularga bersang ham alam qiladi, bermasang ham alam qiladi. Ya'ni aytmoqchiki, muhtoj odam uchun menda biron bir narsa bo'lsa, men o'zim unga sovg'a qilib beraman. Agar sovg'a qilib bermasam, o'zi kelib olsin mendan, deyapti. Va bundan uyalmasin, xijolat bo'lmasdan kesin olsin. Tilab so'rab o'tirmasin, chunki tilab so'rasa, mendan shu narsani yalinib so'rasa, o'zini azoblaydi. O'zida uyat hissi bilan azoblanib ketadi. Va shu narsani olgandan keyin ham mendan bir narsani tilanchilik qilib so'radi va men bu narsani berdim. Shu so'rashni o'zida azoblandi. Va shu narsani berganimda yana o'lganini ustiga tepkan qilib urib yana buni azoblab qo'yaman, deyapti. Ularga bersang ham alam qiladi, bermasang ham alam qiladi. Bu yerda Nietzsche tilanchilarni ayblayotgani yo'q, balkim tilanchilikka xos bo'lgan psixologik vaziyatni aytayapti. Ular bilan birga gunohkorlar va vijdon qiynoqlari ham qo'shmazor bo'lib ketsin. Demak, keyingi mavzuga o'tilindi. Birinchi mavzu uyatdan boshlandi, keyin shu shafqat qilish, achinish, mushfiqlikka o'tdi. Ana endi mavzu vijdon azobiga keldi. Do'stlarim, menga ishoning, vijdon qiynoqlari qiynashga o'rgatadi. Lekin eng yomoni mayda gaplar. Mayda gap qilgandan ko'ra yovuzlikning o'zini qilib qo'ya qolgan afzal. Bu yerda avvalgi boblarida aytilingan gapga o'xshaydi. Senga birov yomonlik qilsa, bu narsani butkul unutib yubor, shu yomonlikning senga bo'lgan zulmga o'zing sababchi ekanligini qabul qilingin-u, sen bu zolimni ayblab o'tirma. Yoki agar sen zolimni ayblaydigan bo'lsang, nohaq, ya'ni bu narsaga nima deydi? Zasluженно shu zulmni olgan bo'lsang, ichindagi ichqoralik emas, nima desam ekan, shu g'alamislik saqlanib qolmasligi uchun undan o'ch olish kerak deydi. O'ch olib qo'ysang, o'zing uchun ham, senga qilgan zolim uchun ham yaxshiroq degan ma'noda fikr aytgan edi. Yoki umuman unutib yuborginki va unutishning uslublaridan biri mana shu zulmga men o'zim munosib edim degandek shu fikr bilan shu mavzuni yopib qo'ya qol yoki o'ch olib yopgin mavzuni. Lekin ichingda zinhor ko'tarib yurma, chunki bu ressentiment chunki bu ginaga aylanadi. Gina resentiment bo'lgan ruhiyatda esa ijodkorlik faqat va faqat pastkash narsalarni chiqaradi, pastkash g'oyalarni chiqaradi degandi. Shuning uchun bu yerda ham mayda gaplar deyapti.
mayda gap qilgandan ko'ra yovuzlikni o'zini qilib qo'ya qolganing afzal. Har xil mayda-chuyda gaplar bilan o'zingni zaharlab gina qudratlarni ko'paytirgandan ko'ra undan ko'rasi bir balo qilib qo'ya qolganing yaxshi demoqchi. Albatta, bu yerda biz o'ziga xos majozini tushunishimiz kerak. Bu yerda nima deydi, ruscha qilib aytganda rukovodstvo к действию emas, bu dastur amal emas. Siz intonatsiyaga e'tibor bering bu yerda. Garchi siz bu yerda ko'chirma gap boshlandi. Kichkina yomonlikning quvonchi bizni katta yomonlik qilishdan saqlaydi deysiz. Lekin bunda tejamkorlik qilishning hojati yo'q. Ya'ni kichkina milki pakst qilib sizga yomonlik qilganga mayda yomonlik qilib qo'yish kattaroq yomonlik qilgandan ko'ra ziyonsizroq deydigan bo'lsangiz, bunaqa ishda tejamkorlik qilish to'g'ri emas, deyapti. Yomon ish chipqoniga o'xshaydi. Zirillaydi, qichishadi, yiringlaydi, uni yashirib bo'lmaydi. Ya'ni siz o'zingizcha sizga bo'lgan nohaqlikmi, zulmmi, shunga nisbatan siz mayda pakistlar bilan, mayda yomonliklar bilan javob qiladigan bo'lsangiz, shu mayda narsa yiringlaydi, kasal bo'ladi sizga. Chipqonga o'xshab, bir shunaqa yara chaqaga o'xshab sizni azoblaydi ruhiyatingizni, deyapti. Ko'chirma gap, qara, men marazman. Yomonlik ana shunday deydi. Uning ochiqligi shunda. Maraz mana shu kasallikmi deb shu yomonlik o'zi haqida o'ziga gapiradi demoqchi. Lekin mayda gap uchuqqa o'xshaydi. U o'rmalab, biqinib, pusib chiqadi. To mayda uchqular butun badanga toshib, odamni lohas qilib bo'shashtirib yubormaguncha qayerda bo'lishini bilmaydi. Ya'ni katta yomonlik o'zini ko'rsatadi. Katta yomonlikning o'zi katta jarohati bo'ladi va katta yomonlikdan bo'lgan jarohatni siz aniq tiniq bilasiz. Va demak, qachonki jarohatni ming qanchalik azobli bo'lmasin, joyini bilsangiz, uni muolaja qilish oson. Mayda gap esa uchuqqa o'xshaydi. Hamma yoz badanga toshib ketadi. Va odamni bo'shashtir, jasadni bo'shashtiradi. Shu mayda yomonlik, milki pakistlik, mashaq mayda kashlik ruhiyatni xuddi mayda yara chaqa bo'shashtirib qo'ygandek shunaqa ruhiyatni zaiflashtiradi. Zaiflash, ya'ni biz avvalgi boblardagi g'oyalarni eslaymiz. Zaiflashgan jasaddan, zaiflashgan vujuddan faqat pastkash, zaif narsalar chiqadi, zaif g'oyalar chiqadi. Bu esa zardusht o'ylagan orzuga to'siqlik qiladi. Lekin shayton urgan odamning qulog'iga men shunday deyman. Agar shayton urgan odam, sen o'z shaytoningni o'stirsang bo'lardi, hali hatto senga ham ulug'lik yo'li ochiq. Bu yerda kesatiq gap. Ya'ni shayton urgan odamning qulog'iga, ya'ni shayton adashtirgan odamning qulog'iga deyman, shu mayda chuda yaxshilik qilganingdan ko'ra kattaroq bir zulm qilganing senga yaxshiroqdi, demoqchi. Chunki kattaroq zulm qilsa, tezroq jazosini oladi, tezroq ta'zirini yeydi. Tezroq uzil kesil kesil hal bo'lib qo'ya qoladi holat. Yoki ko'zi ochiladi. Tushunyapsizmi? Tushunyapsizmi shu joyini? Mayda yomonlik qiladigan bo'lsa esa inson o'zi haqida yaxshi fikrda bo'lib yuraveradi. Mayda kashlik qilib, mayda pakislar qilib yurgandan o'zidagi mana shu marazi ko'rinmaydi, sezilmaydi. Qanchalik razil insonga aylanib qolganligi na o'ziga na boshqalarga ko'rinadi. Boshqalarga chiroyli bo'lib ko'rinadi, o'ziga ham chiroyli bo'lib ko'rinadi, lekin mana shu mayda yomonligi ko'payib ketganida aslan buzuq odamga aylanib qolganligi na boshqalarga na o'ziga bilinadi. A undan ko'rasi birato'lasi yovuz odamga aylanib qolgani yaxshi emasmidi? Ki tezroq ta'zirini yeb, tezroq ko'zi ochilib, tezroq shu narsadan qutulsa.
Yani kaytarıp etemen, bu yerde gap rukavodstvo gdeystuvimas. İçinde şeytanin bolsa, şu şeytanini simirtirip, onu katta qilganing yaxshiroq ha demek şu kichkina mayda yomonlik qilgandan ko'ra katta yomonlik qilish kerak ekan degan bir qanaqadir dasturul amal deb qabul qilish kerak emas. Yo'q, bu yerda gap aynan mayda yomonlikning yomonligi haqida gap ketyapti. Mayda yomonlik qayerdan paydo bo'ladi? Qachonki inson o'zini o'zi aldasa, nima deb aldasa? Menga nisbatan nohaqlik bo'ldi. Men nohaqlikka nisbatan munosib javob bera olmayman, munosib o'ch ola olmayman. Chunki munosib o'ch oladigan, munosib mana shunday javob harakatimdan keyin keladigan oqibat yaxshi emas. O'zimga zarar ko'proq, undan ko'rasi mayda-mayda, kichkina-kichkina yovuzlikchalarni qilib qo'yganim yaxshiroq, shu bilan ko'nglim xotirjam bo'ladi deb odam o'zini aldaydi va shu aldash natijasida u razolatga botib ketadi. Oh, yoronlarim, har bir narsa haqida juda ko'p narsalarni biladilar. Ko'plar bizning ko'z o'ngimizda shaffof bo'lib qoladilar, lekin shunday bo'lsa ham biz ularni yorib o'tolmaymiz. Odamlar bilan yashash qiyin, zero indamay turish g'oyatda mushkul. Bizga yoqmaydigan kimsaga emas, hech qanday ishimiz bo'lmagan kishiga ko'proq biz adolatsizlik, insofsizlik qilamiz. Judayam kuchli gap. Bizga yoqmaydigan kimsaga emas, hech qanday ishimiz bo'lmagan kishiga ko'proq biz adolatsizlik va insofsizlik qilamiz. Lekin agar sening azob chekayotgan do'sting bo'lsa, sen uning azoblarida tin olguvchi joy bo'lgin va shu bilan birga unga qattiq to'shak va yo'l karavot bo'lishini ham unutma. Shunda sening unga ko'proq foydang tegadi. Demak, azob chekayotgan do'stingga nisbatan azoblari tin olguvchi joy bo'lgin va shu bilan birga unga qattiq to'shak va yo'l karavot bo'lishini ham unutma. Demak, shu azob chekayotgan do'sting halovat topsin senda, deyapti bir tarafdan, lekin ikkinchi tarafda juda bir komfort yasab berma. Qattiq to'shak bir raslabitsa qilib bo'shashmasin va yo'l karavot bo'lishini ham unutma. U harakatidan bo'shashmasin. Stimul berish kerak. Yana asilzodalar birodarligi mavzusiga ishora bu yerda. Shunda sening unga ko'proq foydang tegadi. Haqiqiy foyda sen unga keragidan ortiq achinib, sen unga do'stingga nisbatan achinsang, sen o'zingni undan go'yoki ustunlik qilgandek bo'lasan. Yoki unga qandaydir bir yordam qo'lini cho'zgandek bo'lib, unga bir narsalar bergandek bo'lib harakat qilsang, uning qalbiga javob berolmagan, javob yaxshiligini qilolmaganligi uchun qurt sop qo'ygan bo'lasan, deyapti. Va bu narsa adovatga aylanib ketishi mumkin. Undan ko'rasi halovat bo'lgunu va unga qandaydir bir vosita ham bo'lgin. Yo'l karavot, yo'l to'shagi demoqchi va qattiq to'shak bo'lgin demoqchi. Agar do'st, ya'ni qiziq o'xshatishdi. Halovat qayerda halovat inson topadi? To'shakda. Lekin yumshoq to'shak bo'lmagin demoqchi. Agar sen do'stingga nisbatan halovat bo'lmoqchi bo'lsang, salqin, yumshoq halovat bo'lmagin, balkim sal qattiqroq bo'lish kerak. Bu birinchidan do'stga nisbatan stimul, ikkinchidan dostida o'zingga nisbatan qandaydir bir g'illag'ashlik bo'lmaydi. Menga shunday katta bir muruvvat qildiki, men bu muruvvatiga javob bera olmayman degandek shu g'illag'ashlik bo'lmaydi va undan tashqari o'zingda ham undan o'zingni ustun tutgandek bir shunaqa marazi ham ichingga kirmaydi demoqchi. Agar do'sting senga biron bir yomonlik qilsa, unga shunday deb ayt: men bu qilig'ingni kechiraman, lekin bu qilig'ingni mabodo o'zingga qilsang, men seni kechira olarmidim?
Har qanday buyuk muhabbat shunday deydi. U hatto kechirim va achinishni ham yengib o'tadi. Demak, kechirishda va achinishda muhabbat degani emas hali. Muhabbat undan ham yuqoriroq narsa. Muhabbat shunaqa bo'lishi mumkinki, unda kechirim ham bo'lmaydi va achinish ham bo'lmasligi mumkin. O'z yuragingni jilovlab turishing kerak. Uni bo'sh qo'yib yuborsang, hash-pash deguncha boshingni yo'qotib qo'yasan. Oh, mushfiqlar o'rtasidagi telbaliklardan ham ortiqroq telbalik bormikin dunyoda? Ya'ni shu mushfiqlik mavzusiga qaytilyapti. Mushfiqlik mavzusi, mushfiq yani eslatib o'tamiz, sostradatelni, pitiful deyilgan ingliz tilida va rus tilida, ya'ni birovga achinish mehribonlik emas, achinish hissini tuyish. Bu narsani Nietzsche telbalik deyapti. Mushfiqlarning telbaliklardan ko'proq azob uqubat keltirgan boshqa narsa bo'lganmikin dunyoda? Nima uchun mushfiqlikni yomon ko'radi Nietzsche yoki Zardusht? Chunki bu azob uqubatni yengillatishga qaratilgandek ko'rinadi-yu, aslida bu azob uqubatni ko'paytiradi. Barcha sovg'uvchilarning alam azobi qursin. Ularning rahm shafqatidan o'zga cho'qqisi yo'q. Bir kuni menga iblis shunday dedi. Bu juda bir qiziq joyi, jumboqli joy va shu bob oxirgi abzatslariga keldik. Bir kuni menga iblis shunday dedi. Hatto Xudoning ham o'zida uzohi bor. Bu uning odamlarga muhabbat. Bu yerda sharhchilar aytishadiki, bu yerda nima uchun iblis? Chunki Nietzsche o'z asarini ko'p jihatdan xristianlik axloqi, xristianlik o'zi zamonasidagi xristianlik haqida gap ketyapti. O'z zamonasidagi xristianlik qadr-qiymatlari va axloqi va g'oyalariga teskari, ya'ni qarama-qarshi yoki ziddiga narsa keltiryaptiki, shuning uchun bu yerda iblis haqida gap va aytyaptiki, Xudoning ham do'zoxi bor. Xudoni do'zoxi bor. Demak, do'zoxi bor, bu uning odamlarga muhabbat. Ya'ni bu metafora, bu yerda majoz, ya'ni do'stlaringga nisbatan ham azob bo'lish kerak deyapti. Azoblash bo'lish kerak. Aslida haqiqiy muhabbat shunda demoqchi. Va bu o'rinda azoblash achinish hissi emas, minnatli yoki yaxshilik oluvchi nazdida minnat bo'lishi mumkinligi azobi emas, balkim insonni raslabi chiqmaslik, bo'shashmaslik azobi haqida gap. Yaqinda uning shunday deyotganini eshitdim. Xudo o'ldi, odamlarga rahm shafqati bois Xudo o'ldi. Bu yerda yana o'sha Nietzsche'ning o'sha eski gapi Xudo o'ldi degan narsa va biz bu narsani sharhlagandikki, Xudo o'ldi, ya'ni odamlarning qadriyatlari asosi, poydevori nima edi? Xudo haqidagi tasavvur edi. Va bu Xudo haqidagi tasavvur o'ldi-yu, odamlarda dini rituallarning yoki asosi din bo'lgan qandaydir bir axloqiy o'lchovlarning surati qoldi, shakli qoldi, lekin mohiyati o'ldi degan ma'noda. Bu yerda aytyaptiki, demak, bu mana shunday haqiqiy Xudo haqidagi tasavvur, mutlaqo ishonilgan, mutlaqo iymon keltirilgan Xudo haqidagi tasavvurning o'limiga sabab rahm shafqat. Ya'ni qaysi rahm shafqat haqida gap ketyapti? Mushfiqlik rahm shafqat. Ya'ni birovga rahm shafqat qilish ostida aslida inson o'zini boshqalardan ustun qo'yishi, tuyishi. Boshqacha so'z bilan aytganda, musulmoncha termin bilan aytganda, kibrlanish.
e'tibor bering, kibrning maxfiy ko'rinishi qanday bo'ladi? Kibr odam o'zini boshqalardan yuqori tutish deymiz, darroq ko'zimizga ko'rinadi. Lekin inson birovga qandaydir muruvvat ko'rsatayotgandek bo'lib, himmat ko'rsatayotgandek bo'lib o'zini undan yuqori tutishi, ya'ni kibrlanishi bo'lishi mumkin. Va bunday kibr bu soxta rahim shafqat, haqiqiy rahim shafqat emas. Nietzsche rahim shafqatni butkul inkor qilmayapti, agar shu bobning o'zida aytayapti: "Men do'stlarimga sovg'a qilishni yaxshi ko'raman. Mendagi biron bir yaxshilik, yaxshi narsalar bo'lsa, uni odamlar olsin, beminnat olsin, xijolat bo'lmasin", deyapti. Yo'q, bu yerda rahim shafqat inkor qilinmayapti. Balkim rahim shafqat niqobiga yashiringan kibrdan qutulish haqida gap ketyapti. Aynan shu mana shunday kibr, mana shunday maxfiy razilliklar sirti fazilatu, ichi razillik bo'lgan narsalar haqiqiy qadriyatlarning ruhiyatini o'ldirdi. Xudo haqidagi tasavvur mana shuning uchun ham o'ldi va odamlar odamlarda aslsiz bir asli o'lgan bir soxta qadriyatlar qoldi demoqchi. Shunday qilib men sizni rahim shafqatdan ogoh etaman. U yoqdan odamlar boshiga og'ir bulut yaqinlashmoqda. Men chindan momaqaldiroq alomatlarini yaxshi bilaman. Yana shu so'zlarni ham yaxshi eslab qoling. Har qandoq buyuk muhabbat o'z rahim shafqatidan yuqoriroqdir. Har qanday buyuk muhabbat o'z rahim shafqatidan yuqoriroqdir. U o'zi sevgan narsani yana yaratishni istaydi. Ya'ni bu yerda bunyodkorlik, ijodkorlikka ishora. Orada uzilib qoldi shekilli, yana shu joyini qaytaraman. Shunday qilib men sizni rahm shafqatdan ogoh etaman. U yoqdan odamlar boshiga og'ir bulutlar yaqinlashmoqda. Men chindan momaqaldiroq alomatlarini yaxshi bilaman. Demak, kelajakda mana shunday qadriyatlar uzilib qolish natijasida juda katta falokat, juda katta falokat yog'ilishi mumkinligiga ishora. Bashorat yoki intuitsiya. Intuitsiya sektorroq. Yana shu so'zlarni ham yaxshi eslab qoling. Har qanday buyuk muhabbat o'z rahim shafqatidan yuqoriroqdir. U o'zi sevgan narsadan yana yaratishni istaydi. U o'zi sevgan narsani yana yaratishni istaydi. Yana bu yerda bunyodkorlik, ijodkorlik haqida gap. Haqiqiy bunyodkorlik, haqiqiy ijodkorlik pastkashlikdan tug'ilish kerak emas. Balkim u chin muhabbatdan, chin sevgidan, chin ezgulikdan tug'ilish kerak demoqchi. Ya'ni sirti ezgulik, sirti fazilatu, ichi pastkashlikdan emas, haqiqiy muhabbatdan chiqadi bu narsa. Haqiqiy bunyodkorlikning natijasi bo'ladi demoqchi. Men o'zimni muhabbatimga va xuddi o'zimga o'xshagan va yaqinimga qurbon qilaman. Bu ko'chirma gap edi. Barcha bunyodkorlar shunday deb aytmoqlari darkor. Lekin barcha bunyodkorlar juda qattiq. Zardo'sht shunday zikr qildi. Demak, Zardo'sht o'zining shogirdlariga yo'ldan adashib qolgan, noto'g'ri qadriyatlar hosil qila boshlagan, avom insonlar o'rtasida hukmron bo'layotgan soxta ichi bo'sh qadriyatlarga qaytib qolayotgan shogirdlariga ularning bunyodkor bo'lib yetilish kerakligini eslatyapti. Asosiy maqsad ham Zardo'shtning, Nietzsche'ning Zardo'shtining ta'limoti mag'zi ham aslida mana shunday bunyodkor, bunyodkorlar sinfini, bunyodkorlar asl zodalarni hosil qilish edi. E'tiboringiz uchun rahmat.